Birodar, sizga aytyapman, eshityapsizmi? Labbay. Tezda o'rningizdan turing. Bu masjid namoz o'qish uchun, uxlash uchun emas. Men musofirman. Bu yerlik emasman. Bu yer Allohning uyimi? Men Allohning mehmoniman. Men o'zimga buyurilgan vazifani bajaryapman. Boshqasi bilan ishim yo'q. Xo'p, unda qayerda tunab qolay? Bu sizning muammoyingiz. Qani tezroq chiqib keting. Men mashhur imom Ahmad ibn Hanbalman deyishni istamadilar. Ulug' olimlarning fazilatlari ana shundoq edi. Qayerdan keldingiz, birodar? Bag'doddan. Shomda hech kimingiz yo'qmi? Allohdan boshqa hech kim. Ha, to'g'ri aytasiz. Yuring biznikiga. Bu kecha meni uyimda qolasiz. Astag'firullohal-azim. Allohim, sening zikring, shukring va go'zal ibodating uchun o'zing yordam ber. Astag'firullohal-azim. Bir narsa so'rasam maylimi? Nega har duodan oldin istig'for aytyapsiz? Men avval istig'for